Sizlar kutgan kun shu bugungi start berishga qaror qildim. Yutuqlarni aytib o'tib ketaman. Glavni yutuq mana shu ikkita toza tilla bo'ladi va sizlar uchun 20 ta uzr bilsanglar bilarsizlar, shartlari juda ham oddiy. Tillachi yigitga va ikkinchi tillachi yigit profilimga podpisingni bo'lgan bo'lishi shart. Kommentariyada faol bo'lasiz, repost qilasiz, like bosasiz. Xullas 3-4 ta do'stingizni kommentariyaga belgilab, 3-4 ta do'stingizni yuborib qo'yasiz. Xullas startni berdi do'stlar. Chorshanba kuni 19:00 da prямой efirda sizlar bilan ko'rishamiz yoki 18:00 da shu kuni hal qilamiz. Bong'illatib tashlaylar. Xullas kommentariya qilasizlarmi, repost qilasizlarmi, do'stingizga yuborasizlarmi? Omadinglarni bersin. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Shu ikkita tilla va 20 ta uzuvdan bir donasi hammanglarga bo'lishi mumkin. Mana hammasi общий bo'lib 22 ta sovg'ani qo'yib yubordim. Sizlar bilan chorshanba kuni 18:00 da prямой efirda ko'rishamiz. Sog' bo'linglar.